Qashqadaryodagi Umaka yo'l patrul xizmati maskanida to'xtatilgan avtomashinada sifatsiz 200 kg go'sht mahsuloti olib ketilayotganligi aniqlandi. Qashqadaryo Toshkent yo'nalishida harakatlanib kelgan Shahrisabz tumanida yashovchi fuqaro boshqaruvida bo'lgan Lacetti avtomashinasi tekshirilganda hech qanday veterinariya ma'lumotnomalarisiz, telefon paketlarida jami 200 kg og'irlikdagi kelib chiqishi noma'lum bo'lgan hayvonning lahm go'shti olib ketilayotganligi aniqlandi. Bu go'sht mahsuloti Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligi, mikrobiologiya va veterinariya sanitariya ekspertiza laboratoriyasi tomonidan namunalar olib tekshirilganda tuman ekspertiza laboratoriyasining xulosasiga asosan iste'molga yaroqsiz deb topildi. Bu go'sht mahsulotlari Chiroqchi tuman veterinariya bo'limiga olib borib tekshirilganda haqiqatdan ham yaroqsizligi aniqlanib, tegishli tartibda yo'q bo'ldi. Holat yuzasidan to'plangan hujjatlar qonuniy chora ko'rish uchun tegishli idoralarga topshirildi.